Assalomu alaykum, hurmatli tarvuz, qovun yetishtirayotgan dehqon akalar. Mana bugun inshaalloh klinikamizga Tojikistondan mehmon akamiz tashrif buyurdi. Mana shu bizni videosyomkalarda ko'rib, mana bu hozir yetishtirayotgan tarvuzini olib kelibdi. Tarvuzini biz palagidan olib kelinganda tekshirganimizda tarvuzida aynan so'ruvchi o'rgimchakkani va tripes, undan tashqari aynan un shudring, zamburug'ni kasallik tushganini mana bu hozir tekshirib, mana zamburug'lar uyg'onganini va mana bu yerda biz aynan nima o'rgimchakkanani tuxumi и voyaga yetganini so'rayotganini ko'rib tekshirib berdik va akamga o'zimizni chiroyli maslahatlarni va mana bu dorilarni, mana dorilarni reklama qilmaymiz, dorilarni biz berdik. Akajon, uyga borib sepasiz inshaalloh. O'sha sepasiz. Sizga biz hozir bu videosyomkani o'zingizni roziligingiz bilan YouTube'ga, Instagramga va Telegram kanallarimizga joylashtiramiz. Sizdan 5 kundan keyin dehqon akalar, xuddi sizga o'xshab tarvuz ekkan yo qovun ekkan dehqon akalar telefon qilib, dorimizni bergan effektini so'rasa, o'zingiz xolis mana bizni obunachilarimizga o'zingiz ma'lumotni berib qo'yasiz. Sizda endi, aka, bizda telefon chiqisha olmaydi, chunki siz Tojikiston fuqarosisiz, Tojikiston nomerini ishlatasiz. Sizda nima, WhatsAppmi yo Telegrammi? Telegram bor, WhatsApp ham bor. Telegram nomeringizni agar aytsangiz, Telegramdan sizga yozishsa. Aka, Telegram nomeringizni ayting. 10 litrga 10 gram. 10 Bir tonna suvga 2 ton, 2 kilo 2 bo'lyapti. Kilo. Bu 80 ming bo'lyapti, mana hosil kattaytirishga qo'yib berdim. Kattaytirishga qaysi? Mana 40 litr suvga. Yo'q, anaqa qiling. Telegram, o'zingizni Telegram nomeringizni. Bu qancha? 30 ming so'm. Bo'ldi, yozib oldim. 92 Xo'p, +92 Qolganini tashlab oldim. 755 755 Vitaminmi? 34 60. Imkoniyatiga 34 qarab 60. ishingiz kerakda. Xo'p, Chunki bu palagingiz akamizni, o'zi dehqon yoqmaydi-da. akamizni telefon Vitamin nomeri. qilsangiz, 5 kundan mana keyin faqat dorimizni katta bergan effektini Kir, bari bemalol kir, o'zlaringiz kir so'rab olishlaringiz Vitamin mumkin. qilsangiz, keyin Aynan yashnab o'sib ketadi. tarvuzga qanday effekt berganligini. Bo'lmasa shutib shutib Rahmat, turaveradi. qo'llab borasiz. Kimga mana shunday videolarimiz bir manfaat berayotgan bo'lsa, Ellikka 140 podpiska ming olasizmi? bosib, Vitamin hozir layk olib bosib, beraylik. bizni qo'llab turishda davom etavering. Rahmat. Endi 140 ming bo'lmaydi.